Assalomu alaykum, efirda taraqqiyot forumasi ko'rsatuvining navbatdagi soni. Biz aynan dasturlarimiz orqali sizning e'tiboringizga turli sohalarda, tarmoqlarda amalga oshirilayotgan islohotlarni yetkazib bormoqdamiz. To'g'rirog'i ulardagi yangicha tafakkur, ishlash va eng asosiysi mezonlar o'zgarayotganligi borasida. Bu ham bor gap, chunki biz aynan yangilikka intilish orqali amalga oshirilayotgan islohotlar orqali taraqqiyotni ko'zlaganmiz va uning omillarini mana shu yerda ekspertlar lisonida aytamiz, bayon qilamiz. Taklif qilingan mehmonlarning bu boradagi o'z qarashlarini sizlarga bayon qilamiz. Bularning hammasi aynan bo'layotgan o'zgarishlarning eng inikosi inson qadri va uning hayoti uchun amalga oshirilayotganligi, qadr qimmati yuksalayotganligi uchunligini ko'rsatish bilan chambarchas bog'liq. Bugun ham aynan shunday. Ichki ishlar vazirligi tizimi. Biz har doim sezadigan, ularni biz bilan birgalikda bizni xotirjamligimiz, tinchligimizni saqlash yo'lida amalga oshirayotgan ishlarni doimiy his qilib turamiz. Bu bor gap. Oddiy yo'lovchi sifatida ham yo'l harakatida, transport vositasi ketayotgan paytimizda, umuman uyimizga kelgandan so'ng eng asosiysi xotirjam uyquga yotganimizda va tongini eson omon qarshi olganimizda. Yurtda tinchlik. Eng asosiysi bularning sa'y-harakati oz emas. Bugun Umid aka ruxsat bersangiz, dastavval tizimdagi shu kunga kelguncha bo'lgan ishlarni bir eslab o'tsak, ana undan keyin o'zgarishlarning asoslariga biz o'rin beramiz. Marhamat. Rahmat. Avvalambor so'nggi yillarda ichki ishlar organlarida mana butun xalqimiz, butun aholimiz ko'rib kuzatib turibdi. Ichki ishlar organlarining qiyofasi 6-7 yil oldingi qiyofa bilan butunlay boshqacha ahamiyat kasb etdi. Ya'ni bu ichki ishlar organlari xodimlarini ko'chada xizmat qilayotgan yo'l patrul xizmat xodimlari, patrul post va profilaktika inspektori xizmat xodimlarining formalarini o'zgartirish bilan birgalikda ularning ma'naviy ongi, dunyoqarashi va kasbiy madaniyatining o'zgarishini hozir biz o'zimiz faoliyatimizda kuzatib turibmiz. Bu ichki ishlar organlaridagi amalga oshirilgan islohotlarning eng asosiy tub mohiyati, maqsadi birinchidan ichki ishlar organlarini xalqchil tizimga aylantirish. Ularni davlat organlari, xalqni davlat organlari uchun emas, balki ichki ishlar organlarini xalq manfaatlari uchun xizmat qiladigan tuzilmaga aylantirish eng asosiy maqsad qilingan. Bu o'zgarishlarni biz sarhisob qiladigan bo'lsak, dastlab 2017-yildagi prezidentimizning 50.05 sonli farmonlaridan keyin boshlangan bo'lsa, birinchi bosqichi, ikkinchi bosqichda mazkur islohotlar o'tgan yili prezidentimizning 61.96 sonli farmonlariga asosan ikkinchi etap bosqichi boshlab berildi. Bu so'nggi 1,5 yil, 2 yil davomida bo'lgan o'zgarishlarning eng asosiylari bu ichki ishlar organlaridagi birinchi o'sha ma'naviy ma'rifiy ishlarni tashkil etish konsepsiyasini qabul qilinganligi. Bundan tashqari tizimga professional kadrlarni tayyorlash bo'yicha alohida qarorning qabul qilinganligi va shu bilan birgalikda respublikamizdagi jamoat xavfsizligini ta'minlash va huquq buzarliklar profilaktikasini tashkil etish yo'nalishi bo'yicha jamoat xavfsizlik konsepsiyasini qabul qilinganligi eng asosiy islohotlar yo'nalishlarini belgilab berdi. Xususan ma'naviy ma'rifiy ishlar konsepsiyasining qabul qilinish natijasida ichki ishlar organlarida ushbu sohadagi amalga oshirilayotgan ishlar tizimlashtirib berildi. Ko'p yillardan beri esdan chiqarib yuborgan qadriyatlarimiz, ichki ishlar organlari xodimlarini ma'naviy dunyoqarashi, ongini o'zgartirish, ularni kitob mutolaa qilishga bo'lgan madaniyatini oshirish bo'yicha ishlar tizimlashtirib berildi. Bu bo'yicha hozirgi paytda butun respublikamizning barcha tuman va shaharlarida ichki ishlar organlarining barcha tarkibiy tuzilmalarida vatanparvarlik burchaklari tashkil etildi. Hozirgi paytda mazkur vatanparvarlik burchaklari 400 ga yaqinni tashkil qiladi. Bundan tashqari ichki ishlar organlarining hududiy bo'linmalarining deyarli barchasida muzeylar tashkil qilindi va bizning oldingi ichki ishlar organlari sohasida ishlab vatan uchun jonni fido qilgan xodimlarimizni qadrlab, ular uchun alohida burchaklarni tashkil qilinganligi va ichki ishlar organi xodimi eng avvalo o'sha o'zini xizmat burchiga sodiq qilishini ularga uqtirish, o'rgatish maqsadida faxrlarni ham bu sohaga keng jalb etish tizimi yo'lga qo'yildi. Hozir har qaysi tuman va shaharga boradigan bo'lsak, xohlagan bittasiga borsangiz, ushbu maskanlarda xizmat qasamyodini qabul qilayotgan xodim yoki bo'lmasa tizimda ko'p yillar xizmat qilib vatan uchun jonni fido qilgan xodimlarga mo'ljallangan alohida burchaklar yoki bo'lmasa monumentlarning o'rnatilganligi fikrimni dalil deb o'ylayman. Bundan tashqari mana yaqinda biz 5-6 oy oldin muqaddam o'sha Toshkent shahriga kitob mutolaa qilayotgan oilasi bilan birgalikda xizmat kiyimida kitob mutolaa qilayotgan xodim monumentini o'rnatganligimiz ham aholida umuman yosh ichki ishlar organlari xodimlarida alohida o'zgacha bir qarashlarni aks ettirdi. Bundan tashqari
Yani profesyonel kadrlarni tayyorlash tizimi bo'yicha tizimimiz hozirgi paytda ichki ishlar organlarida 20 dan oshiq ta'lim muassasalari bo'ladigan bo'lsa, mazkur ta'lim muassasalarida yoshlarni ichki ishlar organlari bo'lg'usi ichki ishlar organlari xodimlarini tayyorlash maqsadida yangi fanlar aynan mazkur konstitutsiyaga asosan kiritildi. Bulardan vatanparvarlik asoslari, ma'naviyat asoslari yoki bo'lmasa kasbiy madaniyat kabi fanlarning kiritilganligi yoshlarni ham eng avvalo ichki ishlar organlarida xizmat qilish va daromad topish yoki bo'lmasa muayyan bir ishga ega bo'lish maqsadi emas, balki vatan oldidagi, xalq oldidagi o'zini burchini ado etish eng asosiy yo'nalish sifatida belgilandi. Umidjon aka, biz kuzatayotganimiz aynan mana so'nggi yillarda nihoyatda katta o'zgarishlar amalga oshirilyapti. Yuqorida aytganingiz jamoat xavfsizligi departamenti tashkil qilinganligi. Umuman bugungi kunda aholimizni har tomonlama tinchligi, osudaligi, xotirjamligini ta'minlash yo'lida amalga oshirilayotgan, umuman jinoyatchilikning turli usullari va uslublariga qarshi kurasha oladigan tizim yaratish bo'yicha juda katta va keng ko'lamli ishlar amalga oshirilyapti. Bugun aynan mana shu islohotlarda ham ohanglik nuqtai nazaridan yosh kelayotgan kadrlarni tayyorlash uslubiyoti ham o'zgacha amalga oshirilyapti. Avvalgi tizim xodimlarini kasbiy tayyorgarligi va aynan yangi kelayotgan kadrlarni o'rtasidagi tafovut nimalarda ko'proq namoyon bo'ladi? Qaysiki bugun nimaga ko'proq e'tibor qaratyapmiz? Birinchidan ichki ishlar organlariga maqsadli kadrlarni tayyorlashda oldin bunaqangi tizim bo'lmagan. Endilikda yoshlarimiz ichki ishlar vazirligining har bitta viloyatda tashkil qilingan 14 ta akademik litseylarda 9 sinfdan boshlab tayyorlash tizimi yo'lga qo'yildi. Bundan tashqari mazkur akademik litseylarimizni bitirayotgan o'quvchilarimiz hozirgi paytda barchasi 90% ichki ishlar organlarida kelgusi faoliyatini davom ettirishni maqsad qiladi. Yoshligidan o'sha narsaga o'zlari ma'nan ham ruhan tayyor bo'lgan holatda yo'naltiriladi. Ikkinchidan bizada bundan tashqari ichki ishlar organlarida kadrlarni tayyorlash tor yo'nalishlar bo'yicha ixtisoslashtirildi. Ya'ni oldin faqat ichki ishlar vazirligi akademiyasida kadrlar tayyorlangan bo'lsa, endilikda bizada mana jamoat xavfsizligi universiteti tashkil qilindi va bunda aynan ko'chalarda, jamoat joylarida xizmat o'taydigan migratsiya yo'nalishi, patrul yo'nalishi va yo'l patrul yo'nalishlari bo'yicha alohida tayyorlash tizimi boshqa universitetda amalga oshirish yo'lga qo'yildi. Bundan tashqari profilaktika xizmatini yuridik kadrlar bilan ta'minlash maqsadida prezidentimizning alohida qaroriga asosan Toshkent davlat yuridik universitetining alohida filial tashkil qilingan va Toshkent shahar Toshkent viloyatidagi aynan ushbu xizmatga kadrlar tayyorlab berish boshqa universitet tomonidan amalga oshiriladigan bo'ldi. Ya'ni ichki ishlar organlariga kadrlar tayyorlashda ta'lim muassasalari soni ko'payganligi munosabati bilan ular o'rtasidagi sog'lom raqobat yuzaga keldi. Ana shuni aytmoqchi edim-da, bugungi kunda qarash o'zgaryapti. Bugun biz tanlab olayapmiz. Oldin boshqa joyga kirib bora olmadim. Shu yerda ishlasam menga yaxshi oylik beradi, keyin nafaqaga chiqqan paytimda pensiyamni yaxshi olaman degan fikrdan yiroqmiz. Hozir professional kadrlar kirib kelyapti. Jinoyat qidiruvidan tortib bugungi kundagi barcha yo'nalishda, bu post patrul bo'lgan bo'lsa, jamoat xavfsizlik departamentining barcha yo'nalishlarida, bu yo'l harakati xavfsizligi xizmati bo'lsin, nahimat yo'q. Biz bugun professional kadrlarga bo'lgan ehtiyojni professional bilim yurtlari, ta'lim muassasalarida bitirayotgan bituvchilar hisobiga to'ldiryapmiz, shunday emasmi? Albatta. Hozirgi paytda ichki ishlar organlarini ehtiyojlari 70% tizimimizdagi ta'lim muassasalari orqali qoplanadi. Qolgan 30% tor doiradagi mutaxassisliklar bo'yicha, bu tibbiyot sohasi bo'ladimi, bu axborot texnologiyalar sohasida bo'ladimi yoki bo'lmasa o'sha ommaviy axborot vositalari yo'nalishlari bo'yicha biz tor doiradagi mutaxassislar bilan boshqa ixtisoslashgan ta'lim muassasalarini bitiruvchilari bilan jamlash tizimini yo'lga qo'yganmiz. Shunday ekan, Baxtiyorjon aka, aynan Ichki ishlar vazirligi akademiyasida bu borada, ya'ni 70% deyapmiz. Shulardan biri akademiya. Bularda yo'lga qo'yilgan ta'lim tizimini ko'p ko'rsatuvlar orqali olib chiqqanmiz. Nimalar o'zgaryapti? Bugun tartib, taomil o'zgachami? Dars berish uslubiyoti bilan birgalikda xalqchil va hayotiy vaziyat va misollarga ko'proq e'tibor qaratilyaptimi? Albatta. Savolingizga javob berishdan oldin bir narsani alohida qayd etishimiz kerak. Tizimni umuman vazirligimizning faoliyatini samarali tashkil etish bu bevosita bu tizimda xizmat olib borayotgan kadrning salohiyatiga, xodimning bilim darajasiga, bugungi real voqelikni qay darajada his etishiga, tushunib anglab yetishiga bog'liq ekan. Bunda esa siz yuqorida qayd etganingizdek, bu tizimga bevosita kadr yetkazib berayotgan oliy ta'lim muassasalarining o'rni juda ham muhim. Xususan Ichki ishlar vazirligi akademiyasida bugungi kunda ta'lim jarayonida innovatsion pedagogik texnologiyalarni qo'llash masalasi bo'ladimi? Yoki holatda tegishli
xodimda o'quvchini bitiruvchi darajasiga yetkazishda ertangi kun amaliyot uchun qay darajada tayyor bo'lishi masalasiga alohida e'tibor qaratilyapti. Xususan mana vazirimizning buyrug'iga muvofiq Ichki ishlar vazirligi akademiyasida tezkor tergov guruhlari tashkil etilib, har kuni Toshkent shahrida sodir etilayotgan og'ir va o'ta og'ir jinoyat bo'yicha hodisa sodir bo'lgan joyga chiqib, har bir kursant o'qituvchi boshchiligida hodisa sodir bo'lgan joyni ko'zdan kechiryapti. Ko'ryapti, qo'li bilan ushlab ko'ryapti. Borib turib shu amaliyot demoqchisiz-da? Bevosita o'sha narsani nazariya bilan amaliyotda uyg'unligini ta'minlashda birinchi o'rindagi ahamiyat. Ya'ni xalqaro tajribadan kelib chiqib, nazariya bilan amaliyotni 50%ga 50% qilish darajasi ustida keng ishlar olib borilyapti. Shu bilan bir qatorda bir narsani alohida qayd etishimiz lozimki, yetuk mutaxassisni tayinlashda bizda amaliyotda sodir etilayotgan jinoyatchilik holati tahlili kunma-kun olib borilyapti. Aynan agar avvallari bizda 5 yilda 10 yilda dasturlarimizga o'zgartirish qo'shimchalar kiritilgan bo'lsa, bizda bugungi kunda real voqelikdagi sodir etilayotgan jinoyatlar, xususan hech kimga sir emas, axborot texnologiyalari sohasida sodir etilayotgan jinoyatlarmi yoki firibgarlik bilan bog'liq sodir etilayotgan jinoyatlarmi, ularni sodir etish usullari bo'ladimi? O'quv dasturlarimizni aks ettirib, ularni qanday qilib oldini olishimiz kerak? Unga qarshi qanday kurashishimiz kerak? Aybdorlarni aybini qanday isbotlash, jinoyatni fosh etish masalalarini biz dasturlarimizga kunma-kun kiritib boryapmiz. Bu esa bizni bitirayotgan har bir xodimni ertangi kunga amaliyot uchun birinchi kundan ishga kirib ketish uchun zamin bo'lib xizmat qilyapti. Bu borada men aynan akademiyaga borgan paytimda diqqatimni tortgan bir voqelikni aytib beraman. Jinoyatni ochish va uni izlash nuqtai nazaridan juda ko'pgina amalda o'sha ichki ishlar tizimida ishlagan xodimlarni shaxsiy tajribasidan kelib chiqqan holda bitilgan kitoblar bor ekan. Va u kitoblarda usul va uslublar bayon qilingan. Qarangki, necha yillar avval jinoyatchilik nuqtai nazaridan yondashgan bo'lsak, bo'lgan jinoyatchilar faqatgina moslashgan zamonga xolos. Lekin usuli o'sha bo'lib qolyapti. Demak, biz kitoblarni taqdim etishda va ularga ta'lim berishda kursantlarni aytayapmiz. Biz ustozlarni tajribasiga ham kengroq o'rin bera olayapmizmi? Albatta. Bu ta'lim berish metodikasida oldingi tajribani nafaqat kitoblardan bugungi kunda, balki bizda amaliyotchilarni bevosita o'quv jarayonlariga jalb etish masalasida. Bugungi kunda hududiy ichki ishlar organ rahbarlarini bir oyda bir marta o'zini hududidan bevosita ta'lim olayotgan kursantlarga o'zini hududidagi jinoyatchilik holatidan kelib chiqib turib, oldini olish, ochish, fosh etish bo'yicha master-klass mashg'ulotlarini o'tkazib borilishida. Shu bilan bir qatorda ilmiy tadqiqotlar olib borilib, tahlil qilib, tahlil natijalarini kursantlarga yetkazib borilishida ham buning ifodasini ko'rib turibmiz. Hali biz bu mavzuga albatta qaytamiz, lekin bizni hozir diqqatimizni tortgan narsa ko'pgina tashkilotlarda bo'layotgani kabi Ichki ishlar vazirligi tizimida ham aynan ayollar bilan ishlashga alohida urg'u qaratilyapti. Va bu borada butun boshli departament rahbarini o'rinbosari ham tayinlangan, aynan xotin-qizlar masalasi bo'yicha, to'g'rimi? Sizga biz so'z berishdan avval bir narsani o'zimiz uchun qiziq ma'lumotni olmoqchimiz. Bugun aynan tizimga murojaat qilayotgan ishlash istagida bo'lgan xotin-qizlarning soni o'sish dinamikasini ko'rsata olyaptimi? Rahmat savolingiz uchun. Avvalambor, keyingi paytlarda mamlakatimizda xotin-qizlarimizni huquq va manfaatlarini ta'minlash, har sohada ularning o'rni va rolini oshirishga qaratilgan qator tashkiliy huquqiy asoslar yaratildi va bu borada muhim islohotlar olib borilmoqda. Bu islohotlar natijasida ayollarimizni nafaqat jamiyatdagi mavqeini mustahkamlash, balki ularni har tomonlama qo'llab-quvvatlash, ijtimoiy himoya qilishga ham yo'naltirilgan. Ichki ishlar vazirligi tizimida ham ushbu boradagi ishlar tizimli ravishda olib borilmoqda. Buni yaqqol bitta misoli ichki ishlar organlarida xizmat qilayotgan ayollarimiz safi kundan-kunga kengayotganligini ko'rishimiz mumkin. 2017 yilda atigi 3-4% tashkil qilgan bo'lsa, hozirgi kunga kelib 12%dan ortiqroq ayollarimiz xizmat olib borishmoqda. Hammasi bo'lib. Hammasi bo'lib. Ikkinchi yaqqol misoli bu ayollarimizga yana bir e'tibor deb bilaman, rahbar ayollarimiz soni ortib borayotganligi. Avvallari bitta, ikkita rahbar bo'lgan bo'lsa, hozir ma'naviy ma'rifiy ishlar, huquqbuzarliklar profilaktikasi, jinoyat qiruv, terrorizm, tibbiyot va boshqa sohalarda 121 nafardan ortiq ayollarimiz rahbarlik lavozimlarida xizmat olib borishmoqda. Bundan tashqari maxsus unvon olgan ayollarimiz soni safi ham kundan-kunga ko'payib bormoqda. Bu hozirgi kunda Ichki ishlar vazirligining akademiyasining kunduzgi ta'lim shaklida hamda 14 ta hududiy akademik litseylarimizda tahsil olayotgan qizlarimiz soni 20%dan ortiqligini inobatga olib, keyin kelajakda ham ayollarimiz safi bundan-da ko'payishini
bir misol tariqasida keltirishimiz mumkin. Nagiza opa, ayollar ko'paygani bu faqatgina ayollar bilan bog'liq masalada ishlaydi deganimi yoki tizimning turli xil yo'nalishlarda faoliyat olib borishadimi? Hozir aytib o'tganimdek, ayollarimiz har sohada, har yo'nalishlarda faol. Ko'proq deyapman-da. Ichki ishlar vazirligida bo'lgan muhim islohotlardan birini aytib o'tmoqchiman. Aynan ayollar bilan ishlash bo'yicha o'rinbosar lavozimlari joriy etildi va har bir hududiy bo'linmalarda ham ushbu lavozimlar kiritildi. Hozirgi kunda bu ayollarimizning asosiy vazifasi shaxsiy tarkibimizdagi ayollarni ijtimoiy huquqiy jihatdan qo'llab-quvvatlash, ijtimoiy siyosiy faolligini oshirish hamda oilaviy munosabatlar targ'ibotini keng yoyishdan iborat. Xususan vazirlikda avvallari bo'lmagan ayollar bilan ishlash xaritasi bo'yicha ish olib borilmoqda. Ya'ni har bitta hududiy va tarkibiy tuzilmalardagi ayollarimiz bilan manzilli tarbiyaviy ishlar olib borish, ularni har tomonlama ijtimoiy qo'llab-quvvatlash maqsadida qator chora-tadbirlar belgilangan. Bundan tashqari ayollarimizni kasbiy tashabbuskorligi, siyosiy faolligini oshirish borasida vazirlik tizimida qator madaniy ma'rifiy profilaktik tadbirlar olib borildi. Buni yaqqol misoli avvallari hech qachon o'tkazilmagan butun respublika ayollarini qamrab olgan mart oyida respublika ayollar xotin-qizlar forumi o'tkazildi. Bundan tashqari ayollarning jismoniy faolligi, kasbiy tashabbuskorligini oshirish hamda ular o'rtasida sog'lom turmush tarzini keng targ'ib qilish maqsadida qator sport musobaqalari. Aynan hozirgi kunda ham Vazir Kubogi voleybol bo'yicha sport musobaqasi o'tkazib kelinmoqda. Bundan tashqari ayollarimizda oilalarini ichki ishlar organlari xodimlarini, oilalarini ijtimoiy qo'llab-quvvatlash maqsadida namunali oila ko'rik-tanlovi bu ham ilk marotaba o'tkazildi, olib borildi. Uni hududiy hamda respublika bosqichlari o'tkazildi. Hozirgi kunga kelib, mana shu mazkur ayollarimiz tomonidan shaxsiy tarkib xodimlarini, oila a'zolarini ichiga kirib borish, ularni bandligini ta'minlash, ijtimoiy jihatdan qo'llab-quvvatlash maqsadida Bandlik va mehnat munosabatlari vazirligi huzuridagi mono markazlarda oilalarni o'qitish ishlari yo'lga qo'yildi. Nagiza opa, bu qilinayotgan ishlar xayrli bo'lsin. Menim uchun aynan shu savolni mazkur uslubda beryapman, chunki jinoyatchi va jinoyatchilik vaqtga moslashuv va makondagi o'zini faoliyati nuqtai nazaridan maksimal o'zini chalg'ituvchi manevrlarga ega bo'lishdan ahamiyatli bo'ladi. Ya'ni 21 asrda shu jinoyat qilayotgan unsurlar eng asosiy diqqatni ma'naviy qadriyatlarga qaratishadi. Ya'ni biz O'zbekistonda ayollarni o'zgacha hurmat qilamiz. Ayollar bilan bog'liq ko'pgina masalalarda ularni diqqatga olavermaymiz. Siz e'tiboringizni qaratgan masalam shuda. Ya'ni jinoyatchilarning aksari ayollardan mana shu uslubiyotda uddabronlik bilan foydalanishni oldiga maqsad qilib qo'yadi. U narsa olib o'tish bo'lsin, tashuv bo'lsin, giyohvand moddalar bilan bog'liq bo'lgan bo'lsin, pul, valyuta qimmatliklari bilan bog'liq bo'lgan bo'lsin va yoxud boshqa masalalarda ham, ya'ni ayol kishiga aldamaydi yoki ayol kishiga har doim joy beriladi, tekshirib berilmaydi, bola bo'lmas to'xtatib berilmaydi. Men shuning uchun aytayapman. Shu xodimlarimiz shularning ko'nikmasiga egami? Ya'ni psixoemotsional holat orqali vaziyatni baholash kasbiga Men nima uchun bu qator tadbirlarni sanab o'tdim? Bularning barchasi ayollarimizning huquqiy bilimlarini oshirishga, ularning siyosiy faolligini oshirishga qaratilgan. Shuning uchun sababi ayollarimiz nafaqat shaxsiy tarkib bilan, balki aholini xotin-qizlar qatlami bilan bevosita ishlayotganligi sababli, ularning o'rtasida jinoyatchilikni oldini olish, huquqzarliklar profilaktikasini olib borayotganligi sababli, ayollarimizning huquqlari, erkinliklari, majburiyatlari haqida targ'ibot ishlarini keng yoyayotganligi tufayli ham ushbu tizimda olib bo'layotgan tarbiyaviy, madaniy, ma'rifiy tadbirlar shu bilinsa bil ham ahamiyatli. Ya'ni ularning siyosiy bilimini, ilmiy darajasini oshirishga qaratilgan. Baxtiyorjonga qo'shimchangiz bor, marhamat. Albatta. Haqiqatan ham hamkasbimiz fikriga qo'shilgan holatda tizimda ayollarning o'rni o'ziga xos. Shunday turdagi jinoyatlar borki, ularda ayol kishi erkak kishiga nisbatan samaraliroq mehnat qiladi. Qarang. Xususan mana nomusga tegish jinoyati bo'lsin. Jabrlanuvchi bilan gaplashganda tergovchi sifatida ayol kishining o'rni bo'lishi holatni ochiq oydin bayon etishga imkoniyat yaratib beradi. Qolaversa bizning qonunchiligimiz bo'yicha ayol kishini shaxsiy tintuv qilish faqat ayol kishi tomonidan olib borilishi kerak. Yuqorida o'zingiz keltirgan misolda chegaradan o'tayotgan ayollarni erkak kishi shaxsiy tintuv qilishi uning huquqiy erkinliklarini cheklanishiga sabab bo'ladi. Bu esa bizdagi xizmat qilayotgan ayollarning o'rni qay darajada muhim ekanligini
erkek kişi qilishi mumkin bo'lmagan joyda xizmat qilishi amalga oshish mumkin bo'lmagan joyda faqat ayol kishi amalga oshirish mumkinligini ko'rsatadi. Biz doimiy ravishda xoh piyoda bo'laylik, xoh haydovchi bo'laylik, aynan yo'l harakati ishtirokchisiga aylanamiz. Azizxon aka, bugunda tizimda amalga oshirayotgan ishlarni menimcha faqat Toshkent shahri emas, butun mamlakatimiz bo'yicha hamma ko'rib turibdi. Yangi bu belgilar bo'lsin, yo'lni umuman yo'naltiruvchi qismlarda har tomonlama harakat xavfsizligini ta'minlashga yo'naltirilgan yangi islohotlar, bularning barchasi menimcha ham yo'lovchi, ham haydovchini har tomonlama manziliga eson-omon yetib borishga xizmat qilyapti. Va yana nimalar bor? Juda to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz, Dilshod aka, hozir kunda barchamizda xabarimiz bor. O'sha oldingi ko'rsatuvlarda, butun ommaviy axborot vositalarida hamma joyda chiqib gapirganmiz. O'sha prezidentimizni aynan o'sha 11-fevral kuni yo'l harakati xavfsizligi tizimiga bag'ishlangan video selektordan o'sha ko'zlangan asosiy maqsad o'sha xavfsiz va ravon yo'l dasturini ta'minlash. Ya'ni bunda nimaga xavfsiz va ravon yo'l degani o'sha yuqorida o'zingiz aytib o'tdingiz, harakat ishtirokchisi. Harakat ishtirokchisi o'sha haydovchi, yo'lovchi va piyoda. O'shalarning xavfsizligini ta'minlash. Ve bular o'sha xavfsizligi qanday ta'minlanadi? Avtomobil yo'llarida ular o'sha ishonchli harakat qilishi uchun o'sha yo'l infratuzilmalarini takomillashtirish, butun o'sha xalqimizga o'sha yo'llarda harakatlanyaptimi? Demak, bu xavfsiz harakatlanish sharoitlarini yaratish maqsadida prezidentimiz selektor o'tkazdilar. Yo'l transport hodisalari halok bo'lganlar, umuman jarohat olganlar, raqamlarni ortida o'sha insonlar hayoti turganligini ta'kidlab o'tdilar va bu bo'yicha davlat yo'l harakati xavfsizlik xizmatining normativ huquqiy bazasini takomillashtirish islohotlar doirasida O'zbekiston Respublikasining 4 ta qonuni, prezidentimizning 9 ta qarori va hukumatning 31 ta qaror, farmon va farmoyishlari qabul qilinib, hayotga tatbiq qilinadi. Bu hammasi o'sha harakat ishtirokchilari, umuman insonlarni xavfsizligini ta'minlashga xizmat qilish maqsadida shu qarorlar ishlab chiqilib, hayotga tatbiq etilmoqda. Qarayasiz, Xon aka, bizni e'tiborimizni tortgan narsa, so'nggi paytlarda mahalliy kengash deputatlari tashabbus ko'rsatib, hattoki yo'llardagi harakat xavfsizligini ta'minlash uchun cheklovlarni bayon qilishyapti. Ya'ni kim misol uchun 70 emas, 60, 60 emas, 50 bo'lsin soatiga tezlikni cheklash nuqtai nazarida. Va bu kengash tomonidan e'lon qilingandan keyin shu hududda istiqomat qiluvchi aholining fikri deb qabul qilish kerak. Demak, ko'p narsa o'zgarib boryapti. Deputatlarni o'zlari ham tashabbus ko'rsatish orqali harakat xavfsizligini, ya'ni xavfsiz va ravon yo'l konsepsiyasini amalga oshirish nuqtai nazaridan mas'ul bo'lyaptilar. Juda to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz, Dilshod aka, mana bunga asos nima? Oldin bunaqa narsa yo'q edi. Oldin faqat misol uchun umuman o'sha prezidentimiz selektorda aytib o'tdilar, harakat xavfsizligini ta'minlash, umuman yo'l transport hodisasini oldini olish bu faqat misol uchun yo'l harakati xavfsizlik xizmatini yoki ichki ishlar organining vazifasi emas. Bu butun hammani, jamoatchilikni, mana shu respublikamizda, vatanimizda istiqomat qilayotgan har bir fuqaroni burchi va vazifasi bo'lish kerak degan narsani aytib o'tdilar. Sababi mana o'shandan keyin prezidentimizni qarori chiqdilar, avtomobil yo'llarida inson xavfsizligini ishonchni ta'minlash va o'lim holatlarini keskin kamaytirish chora-tadbirlari to'g'risida. Bunaqa qaror chiqmagan oldin. Aynan nima uchun mana o'lim holatlarini keskin kamaytirish deb beryapti va ushbu qaror bilan bu yuqorida aytib o'tganingizdek barcha hokimliklarga, deputatlarga, hamma vazirlik, korxona, tashkilot hammasiga vazifa yuklab berilyapti. Ya'ni sen agar misol uchun avtoyo'l yoki transport vazirligi mana bu vazifani bajarsa, misol avariya kamayadi, yo'l transport hodisasi kamayadi. Yoki bu deputatlar boyaga aytganingizdek, misol uchun tezlikni kamaytirish barcha-barchasini belgilab beryapti. Bundan tashqari yana bitta prezidentimiz qarori chiqdi. Bu ham juda o'sha oldingi ko'rsatuvimizda ham aytib o'tgandik. Umummilliy dastur qabul qilindi. Umummilliy dastur o'sha 2022-2026 yillarga mo'ljallangan umummilliy dastur qabul qilindi. Bu o'sha xavfsiz va ravon yo'l umummilliy dasturi. Bunda hammaga boyaga aytgandek vazirlik misol hokimlarga, mahallalargacha ham o'sha topshiriq berilgan nima vazifani bajarish kerak. Mana shu 2022-2026 yillarda vazifalar bajarish bo'yicha topshiriq berdi va amaldagi hozir yo'l harakati qoidalari qabul qilindi 172 sonli qaror bilan. Bunda belgilab berildi. Oldingi yo'l harakati qoidamizda hokimlar tomonidan davlat yo'l harakati xavfsizlik xizmati bilan o'sha hududiy bilan kelishgan holda avtomobil yo'llarida harakat tezligini oshirishi mumkin edi. Hokimlar o'sha qarorni cheklash emas. Ha, cheklash emas, oshirish ruxsat berilgan edi. 172 sonli qaror bilan qabul qilindi. Mana shu qo'limdagi yo'l harakati qoidalari bunda yozib qo'yilgan. O'sha hokimlar tomonidan davlat yo'l harakati xavfsizlik xizmatiga kelishgan holda avtomobil yo'llarida qaysidir yo'l,
Misol uchun transport vositalari oqimi, piyodani oqimi, hamma narsani o'sha sodir etilgan yo'l transport hodisalarini inobatga olib turib, tezlikni pasaytirish ham ruxsat berildi. Misol mana shu joyda deydi, mana yaqindagina ijtimoiy tarmoqlarda chiqdi. Toshkent shahrida ayrim ko'chalari o'sha 70 tezlikdan 60 tezlikka tushirilishi, ayrim ko'chalarda o'sha harakat tezligi 50 km/soatga tushirilishi bo'yicha o'sha deputatlar tomonidan sessiya bo'ldi. Bu o'sha Toshkent shahar yo'l harakati xavfsizlik xizmati, Toshkent shahar hokimligi bilan kelishilgan va deputatlarga berildi. Deputatlar bu narsani ko'rib chiqdi. Endi ushbu qaror tasdiqlanish arafasida. O'sha bosh vazirimizni aynan yo'l harakati xavfsizligida yo'l harakati xavfsizligini ta'minlash maxsus komissiya bor. Komissiya raisi bosh vazir hisoblanadi. Bosh vazir tomonidan shu ko'rib ma'qullangandan keyin qaror qabul qilinadigan bo'lsa, o'sha Toshkent shahridagi ko'chalar, o'sha deputatlar tomonidan qabul qilingan yo'llar o'sha tezligi pasaytiriladi. Bu o'z-o'zidan sodir etilishi mumkin bo'lgan turli xil ko'ngilsiz holatlar va yo'l transport hodisalarining oldini olishga xizmat qiladi. Qarorda o'sha aytib o'tildi, agar bu o'zini samarasini beradigan bo'lsa, hozir o'sha 50 km tezlikka tushirish, misol 6 ta 7 ta ko'chada bo'ladigan bo'lsa, agar bu o'zini samarasini beradigan bo'lsa, boshqa barcha ko'chalarda xuddi shunday tezlik kamaytirilishi mumkin. Shu o'rinda tahlilga ham o'rin beramiz. Azizxon aka, dunyoni ko'pgina rivoj topgan mamlakatlarning poytaxtlarida hech bir joyda 70 km soatga yurishga izn berilmaydi aslida. Chunki harakat oqimi ko'pligidan va yo'l harakat sodir bo'lishi mumkin bo'lgan turli xil vaziyatlarni oldini olish uchun shu maqbul deb shu 60-50 km soatiga tezlik tanlangan va menimcha bu o'z samarasini dunyoda beryapti. Har bir ishlab chiqarilayotgan qaror, qonun, rivojlangan davlatlarda tajribasini bizlarda o'sha mentalitetga to'g'ri keladiganlarni olib turib ko'rib, ilmiy tomondan ko'rib chiqiladi va bizlarga shu narsa kerakmi, kerak bo'ladigan bo'lsa hayotga tatbiq etish uchun o'sha qarorlar ishlab chiqiladi. Bu Yevropani ko'pgina davlatlari, o'sha sessiyada ham aytib o'tildi, o'sha Toshkent shahar rahbari chiqib gapirganda 8mi 9ga yaqin Yevropa davlatlarini sanab o'tdi. Harakat tezligi 60 emas 50 km soatligini sanab o'tdi. O'zimizni qo'shni respublikalarimizda ham 60 km soati belgilangan harakat tezligi aholi yashash punktlarida, shahar ichlarida. Biz soatga 10 km farq qilish evaziga ancha-muncha insonlarni hayotini yo'lda sodir bo'lishi mumkin bo'lgan turli xil ko'ngilsizliklarni oldini olgan bo'lamiz. Azizxon aka, rahmat. Bugun biz tizim to'g'risida gaplashamiz. Undagi o'zgarishlar to'g'risida gapiryapmiz. Eng asosiysi bugun biz tergovga ham alohida o'rin beryapmiz. Sababi bugun sifatli tergovni amalga oshirilishiga ko'p narsa bog'liq. Kishiga ayblov qo'yish yoki uni aybsizligini isbotlash ham aynan tergov organlarining oldidagi eng katta vazifadir. Tizimdagi o'zgarishlar eng birinchi bo'lib inson qadrini himoya qilish bilan chambarchas bog'liqmi? Xuddi shunday. Avvalo eslatib o'tmoqchiman, bu O'zbekiston Respublikasi prezidentining ichki ishlar organlarida jinoyatlarga qarshi kurash borasidagi faoliyatini tubdan takomillashtirish to'g'risidagi 2017 yil 18 aprel kunidagi 2898 sonli prezident qarori bilan O'zbekiston Respublikasi ichki ishlar vazirligi huzuridagi tergov departamenti nizomi tasdiqlangan. Ushbu nizomga ko'ra tergov departamenti asosiy funksional vazifalari belgilab berilgan. Bu avvalambor hammamiz bilamiz, bu davlat ajoyib manfaatlarini himoya qilish, fuqarolarning huquq erkinliklarini himoya qilish, hayot va sog'ligini, shuningdek jismoniy yuridik shaxslarni mulklarini jinoyat tajovuzidan himoya qilgan holda jinoyatlar kelib chiqish sababini o'rganish va uni bartaraf qilish yuklatilgan. Bevosita bunday faoliyatni olib borayotgan tergov idoralarining kadrlariga, mana avvalambor Umidbal uchun Baxtiyor aka aytgandek, kadrlarning professionalizm darajasini oshirish, ya'ni bugungi kunga talabga javob beradigan va uni oldini olishga qaratilgan faoliyatni olib boradigan tergovchilarni malakasi oshirish borasida bir qancha tadbirlar amalga oshirilgan. Bu bevosita mana misol uchun tergovchilarning o'zi shaxsan jinoyat ishlarini sud muhokamasida ko'rishda ishtirok etishi, bunda yo'l qo'yilishi mumkin bo'lgan xato kamchiliklarni tergovchi anglab borishi va kelgusida o'zi ham jinoyat ishlarini tergov qilayotganda ushbu xato kamchiliklarga yo'l qo'ymaslik borasida tegishli malakasini oshirib borishi. Shuningdek mana bugungi kunda akademiyada tergovchilarimiz malakasini oshirish borishi va tergov departamenti markaziy apparatida ham viloyat boshqarmalarining tergovchilarini video konferensiya aloqa rejimida barcha tergovchilarning bilim saviyasini oshirish borasida o'quv mashg'ulotlari o'tkazilib borilmoqda. Endi moddiy texnika bazasiga ham alohida hozir katta e'tibor qaratilgan. Bunday yangi ko'rinishdagi jinoyatlar, o'sha jinoyatlarni oldini olish borasidagi qarshi kurashishdagi samaradorligini oshirish borasida moddiy texnika bazasi juda ham katta ahamiyatga ega. Misol uchun bugungi kunda masalan virtual elektron poligonlari, kriminalistika poligonlari tashkil qilinganligi, shuningdek
tergovlarni mana voqea joyiga zudlik bilan yetib borish, issiq izdan fosh etish, tergov guruhlarining tezkorligini oshirish borasida Volkswagen Trademax avtomobili bazasida mobil tergov laboratoriyasi yaratilgan. Va bu mashinalar barcha viloyat tergov bo'linmalariga yuborilgan. Nima beradi bu avtomobillar? Bu kichkina summaga qadalmaydi, yuqori professionalizmga ega bo'lgan tergovchilari, o'sha tergov guruhlarining voqea joyiga zudlik bilan yetib borishi. Birinchi navbatda shaxsni aniqlash hamda shaxs aniqlangan murdalarni aniqlash kimligini. Jinoyatni issiq izdan fosh etish, ekspert kriminalistika, axborot texnologiya va boshqa dasturlardan foydalanish. Bugungi kunda o'sha dasturlardan foydalangan holda ko'plab jinoyatlarni darhol fosh etishga yo'l qo'yilyapti. Hattoki o'sha voqea joyining o'zida tergovchi tomonidan jinoyat ishi qo'zg'atib, kechiktirilmagan tergov harakatlarini o'tkazish uchun tegishli protsessual qarorlarni qabul qilishi va tezkor tergov guruhini ushbu jinoyatni fosh etish uchun barcha resurslarni jalb qilish uchun sharoit yaratib beradi. Endi bu avtomobil haqida to'xtaladigan bo'lsak, bu avtomobilda bir qancha dasturlar, issiq izdan ochish uchun mo'ljallangan dasturlarning bu Papillon bazasi mavjudligi, bevosita o'sha voqea joyida yoki hodisa joyida qoldirilgan izlar bo'yicha shaxsni aniqlash darhol ushbu shaxsni fuqaroligini yoki yashash manzilini aniqlash bo'yicha mazkur bazalar fotoportret shaxsini tuzish, shuningdek ayb O'zbekiston dastur orqali ma'muriy javobgarlikka yoki hisobda turgan avtotransport vositalari haqida keng bazalar mavjudligi undan foydalanadi. Tushundim. Endi qarang, bugungi kunda tergov qilish bilan bog'liq jarayonda avvallari eng ko'p e'tiroz shunga qaratilgan bo'lardi. Ya'ni kim huquqim buzildi, tergovda meni qiynoqqa solishdi yoki tergov amaliyotidan noroziman, tergovchini uslubidan mutlaq qoniqmadim degan gaplar quloqqa chalinib turardi. Hozir qanday? Xo'p, bugungi kunda barcha tergov qilish bilan tergov qiladigan tergovchi va surishtirish xonalari video kuzatuv kameralarini moslashtirgan va tergov dasturi o'rnatilgan. Bu nimani beradi? 24 soat davomida onlayn rejimida uni tergovchining xonasini kuzatib borish rahbar tomonidan va u yerda ishtirokchilar tomonidan kutilmagan istisno hodisalarni yoki provokatsion harakatlarni oldini olish, delikt tamagirlikka yo'l qo'ymaslik xususida ogohlantirib turadi. Bevosita tergovchi ushbu dasturdan foydalangan holda muayyan tergov harakatlarini bir vaqtning o'zida yozib boradi va kelgusidagi tamomlanayotgan jinoyat ishi bo'yicha sud muhokamasiga videoyozuvni yuborishini ta'minlab beradi. Agar nabodo o'sha tergov qilinuvchi gumondor ariza bilan murojaat qilsa, tergov jarayonini ko'rib chiqish imkoniyati mavjud. Xuddi shunday. To'g'ri? 24 soat davomida tergovchining xonasida ro'y berayotgan holat yozib boriladi. Va tergov faqat o'sha video kamera yoqilgan holdagina amalga oshiriladi. Tergov amaliyoti 24 soat davomida kuzatib olib boriladi. Tergov harakatini muayyan dasturga joylashtirib borish ham mumkin. Bir vaqtning o'zida tergovchi o'ziga tegishli tergov protsess harakatlarini saqlab olib boradi. Endi eng qiyin masala ham shundada aka. Tergov bilan bog'liq bo'lgan vaziyatda kishidan avvalambor kasbiy salohiyat katta talab qilinadi, chunki biron bir muayyan sohani vakilini hozir so'roq qilyapti va u bilan bog'liq bo'lgan jinoyatchilikni fosh qilishni o'zi shu darajada bo'lishni talab qiladi eng kamida. Buning uchun xodimlarning salohiyat va bilim ko'nikmalari bugungi kun zamon talabiga javob beradimi? Javob berish uchun ularni bilimini va professional darajasini oshirish borasida tegishli o'quv mashg'ulotlar olib borilyapti. Praktikasi kuchaytirilyapti. Tergovchining xonasidan tashqari, misol uchun, biron bir holat yuz beradigan bo'lsa, tergov rahbari jinoyat ishi protsessi ishtirokchilarining har biri bilan va uning qarindoshlari bilan yakka-yakka suhbat o'tkazish huquqi bor. Va bu narsani kitobda qayd etib boradi. Misol tariqasida tergovchining delik harakatidan norozi bo'ladigan bo'lsa, u o'z fikrini izoh berishi mumkin va bu haqda kitobga qayd etib boriladi. Va ushbu kitobda ishtirokchiga qatnashgan suhbat o'tkazgan ishtirokchiga tergov rahbarini va uni bo'lima boshliqlarini telefonlari hattoki mobil telefon qurilmalari beriladi. Doimiy ravishda misol uchun tergovchidan norozi bo'ladigan yoki biron bir harakatdan norozi bo'lsa rahbarga chiqishi va o'zini e'tirozini bildirishi mumkin. O'z navbatida agarda mana shu tergov qilinayotgan jarayonga professional mutaxassisning ishtiroki zarur bo'lgan bo'lsa tergov boshqarmasi ularni jalb qilish orqali jinoyatni fosh qilishga menimcha o'rin beradi, to'g'rimi? Shunda vaziyat oydinlashadi-da, yana ham yorqinroq bo'lib. Chunki iqtisodiy jinoyatlar bor, ularni faqatgina shu soliq organi xodimlari yoki moliyachi va iqtisodchilar tomonidan berilgan klassifikatsiya orqaligina aniqlash mumkin bo'ladi. Menimcha bu to'g'ri bo'ladi. Bundan tashqari o'sha yuqorida aytilganday, tergovchilarning malakasini oshirish, joydan turib o'sha video konferensiya aloqa orqali o'qishni tashkil qilish va doimiy ravishda o'sha Ichki ishlar vazirligi akademiyasi bilan hamkorlikda malaka oshirish institutida ularning malakasini oshirish bo'yicha tizimli ravishda demak ishlar olib borilyapti.
Rahmat katta. Yukarıda aytganingizda o'sha sohaga kerakli bo'lgan Jinoyat protokol kodeksining 70-chi moddasiga asosan qaysi sohadagi faoliyat jinoyatni ochish kerak bo'lsa, kiber xavfsizlik bo'yicha o'sha belgilangan mutaxassislarni yoki o'sha kerakli iqtisod sohasida bo'ladigan bo'lsa, soliqchilarni, revizorlarni jalb qilish orqali tergovchi o'sha sohaga kerakli bo'lgan jinoyatni ochishga zarur bo'lgan bilimlarni albatta oladi. Rahmat kattakon. To'g'ri masala ko'tarildi. Haqiqatan ham so'nggi yillarda yurtimizda sud huquq tizimida olib borayotgan islohotlar bizga inson, jamiyat, davlat munosabatlarida asosiy ustuvorlikda inson manfaatlariga, inson qadr-qimmatiga qaratish zarurligini ko'rsatildi. Shuning uchun ham vazirligimiz rahbariyati tomonidan tergov idoralari faoliyatida birinchi navbatda inson huquq va erkinliklarini ta'minlash masalasiga alohida urg'u, ya'ni ustuvor vazifa sifatida qaratish belgilab berilyapti. Faoliyatni samarali tashkil etish uchun yana nima qilinyapti? Yurtimizda mana so'nggi yillarda qabul qilinayotgan har bir oqlov hukmi olib, u joyda tergov qilish jarayonida nima xatolikka, nima kamchilikka yo'l qo'yildi, tahlil qilinib, ta'lim jarayonida uni bevosita tatbiq etib, ya'ni oldin olish chorasi ko'rilyapti. Yana bir jihatki, biz jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent shahar sudi bilan hamkorlikda Ichki ishlar vazirligi akademiyasida tergovchilar uchun master klasslar, ya'ni sayyor jinoyat ishlarini ko'rib chiqish bo'yicha sayyor majlislar tashkil etib boryapmiz. Ichki ishlar vazirligi akademiyasi qosida ixtisoslashgan kengashlar, ya'ni ilmiy tadqiqot olib borish uchun barcha sharoitlar yaratib berildi. Bugungi kunda professor o'qituvchilar nafaqat o'quv mashg'ulotlari dars berish bilan, balki tadqiqot olib borilyapti. Ya'ni xohlaymizmi yoki yo'qmi, tizimda samarali faoliyat tashkil etish uchun olimlar oldinroq yurish kerak. Nazariya amaliyotdan oldinroq yurishini ta'minlash uchun ham tadqiqotlar olib borilyapti. Bizda prognoz degan masala bor. Qaysi turdagi jinoyatlarda ko'payishi, qaysi turdagi jinoyatlar turg'un holatda saqlanishi, qaysi turdagi jinoyatlarning kamayishi masalasi bo'yicha. Ko'payish ehtimoli bo'lgan jinoyatlar bo'yicha bugungi kunda xodim nimalarga ertaga tayyor bo'lish kerak? Qaysi vazifalarni bilish kerak? Qanday turdagi moddiy texnik vositalar bilan ta'minlanish kerak. Aynan mazkur masalalar dissertatsiyalar doirasida tadqiq etilib, taklif va tavsiyalar berib borilyapti. Rahmat kattakon. Bugun tizimni turli xil yo'nalishda faoliyat yurituvchi xodimlarni, boshqarma, departament vakillarini chaqirganmiz. Bizda hozir aynan huquqbuzarliklar profilaktikasi xizmati vakili turiblar, markaz boshlig'i. To'g'ri aytgan bo'lsak, menga o'zimga ham yengillik bo'ldi. U markaz nima bilan shug'ullanadi? Keling, dastavval shundan boshlaylik. Ichki ishlar vazirligi huquqbuzarliklar profilaktikasi xizmatida ishonch markazi tashkil etilgan. Ishonch markazining tashkil etilishi mana shu tizimda amalga oshirilayotgan amaliy islohotlarning bir namunaviy bir davomi bo'ldi. Chunki shu 2016 yildan shu kunga qadar bir tahlil qiladigan bo'lsak, davlatimiz rahbari fuqarolarning huquq va erkinliklarini ta'minlashga qaratilgan qanday bir fikr aytmasinki, buni negizida birinchi navbatda profilaktika inspektoriga faoliyati uchun qulay sharoit yaratib berish, jinoyatni yoki huquqbuzarlikni, qilmishni tergov qilish, sodir etilishi mumkin bo'lgan huquqbuzarlikni oldini olishga qaratilgan islohotlarni, chora-tadbirlarni belgilashga e'tibor qaratib keladi. Ishonch markazi ikkita yo'nalishda faoliyat ko'rsatadi. Ya'ni birinchi yo'nalish bu oilaviy zo'ravonlikdan, nafaqat oilaviy zo'ravonlikdan jabr ko'rgan fuqarolarga huquqiy va amaliy yordam ko'rsatish. Mana shu doirada profilaktika inspektorlaridan norozi bo'lgan fuqarolarning murojaatlarini qabul qilib, ushbu murojaatlarni fuqarolarning keltirgan vajlari qanchalik huquqiy asosga ega ekanligini o'rganish. Bu bir tomondan ilmiy tahlil qilishga bizga imkoniyat yaratib beradi. Ikkinchi tomondan qabul qilgan murojaatimiz bo'yicha profilaktika inspektorining harakatiga kerak bo'lsa huquqiy baho berishimizga asos bo'ladi. Va uchinchi bir yo'nalishi shuki, profilaktika inspektorlarining o'zlari tomonidan yo'llangan murojaatlarni qabul qilish. Bu bo'lishi mumkin profilaktika inspektori yurituvidagi materiallar, ya'ni fuqarolarning jinoyat yoki huquqbuzarlikka oid arizalari, xabarlari bo'yicha huquqiy maslahat so'rash yoki profilaktika inspektorining faoliyatida duch kelayotgan turli xil ko'rinishdagi
adolatsizlik bo'lishi mumkin yoki uning faoliyatiga berilayotgan noxolis munosabat bo'lishi mumkin. Mana shu profilaktika inspektori o'zini har qanday ko'rinishdagi paydo bo'lgan savoliga bizning markazimizga murojaat qilib javob olishi mumkin. Rahmat kattakon. Biz hali keyingi ko'rsatuvlarda markazdan bog'liq vaziyatni yanada oydinlashtiramiz. Hozir Umid aka har bir xodimni bugungi kundagi professional, kasbiy va ruhiy holati, jismoniy ham qo'shganda, bugun mana shu tizimda faoliyat yuritishga ham ohangmi va bunga asosiy nimalarga e'tibor qaratishimiz kerak, ya'ni ularni ko'tarish uchun. Gapirilayotgan gaplarni bir mantiqiy davomi sifatida shunga to'xtalib o'tish lozim topdim. Mana hozir respublikamizda ichki ishlar sohasida tub islohotlar amalga oshirilyapti. Bu bizda nimalarda ko'rindi? Mana prezidentimiz alohida qaroriga asosan hamma islohotlarning natijasi aynan qanday bo'lish kerak degan mazmunda Bo'stonliq tumanida tuman tipidagi namunali ichki ishlar organ tashkil qilindi. Angren shaharda shahar tipidagi namunali ichki ishlar organ tashkil qilindi. Va mazkur ikkita model asosida bugungi kunda barcha qilayotgan yaxshi ishlarimizni natijasi organlar misolda ko'rsatib berildi. Bundan eng asosiy ko'zlangan maqsad birinchidan tizimni raqamlashtirish. Ya'ni tizimdagi barcha jamoat joylari, katta ko'chalar, yo'llar hammasi kameralashtirilishi kerak. Va sun'iy intellektga ega bo'lgan katta kameralar bilan jihozlangan bu hududga kirayotgan har bir shaxs, transport vositasi, jinoyat sodir etgan shaxslar yoki huquq buzilishi sodir etgan shaxslar o'z navbatida shaxs aniqlanib ko'rib boriladi. Ikkinchidan, demak, profilaktika inspektorlari, patrul post xizmati xodimlari va yo'l patrul xizmati inspektorlar barchasi elektron o'sha planshetlar bilan ta'minlandi. Ya'ni xodimlarimiz endilikda qog'oz ko'rinishdagi hujjatlardan foydalanmasdan hamma baza, hamma ma'lumotlar, hamma ruchkasi ham, qog'ozi ham, bayonnomasi ham o'sha planshetning ichida bo'ladi. Bu ikkinchidan. Uchinchidan, xodimlarga va fuqarolarga ichki ishlar organlariga kelgan paytda qulay sharoitlar yaratib berildi. Ya'ni bitta misol bilan aytib ketishim mumkin. Endilikda ichki ishlar organlariga kelgan fuqarolarimiz migratsiya xizmatiga murojaat qilgan paytda ular doimiy ro'yxatga turish yoki vaqtinchalik ro'yxatga turish, ro'yxatdan chiqish yoki pasport olish uchun ariza berish uchun endilikda ular o'zlariga o'zlari xizmat ko'rsatish tizimi yo'lga qo'yildi. Bundan tashqari ichki ishlar organlarida xodimlarga juda ham qulay sharoitlar yaratilgan. Umuman olib qaraganda yuqori tergov bo'yicha to'xtalib o'tildi. Bizda alohida ichki ishlar organlarida so'roqxonalar tashkil qilindi. Va bu so'roqxonalar jarayonlari to'liq raqamlashtirilgan holatda video tasvirga tushirib boriladi. Ular kerak bo'lgan paytda e'tirozlar, shikoyatlar bo'lgan paytda yoki yuqori turish rahbarlar tomonidan tergov harakati to'g'ri olib borilayotganligi tizimli monitoring qilib boriladi. Va bundan tashqari eng asosiy masala shu paytgacha eng og'riqli masala bo'lib kelgan ichki ishlar organlarida yagona tizimni birlashtiradigan alohida dasturiy ta'minot bo'lmagan va bunga albatta juda katta mablag' talab qilingan. Ichki ishlar vazirligining unitar korxonasi tomonidan alohida dasturiy ta'minot yaratildi va bu dasturiy ta'minotga hozir butun respublikamizdagi barcha axborot bazalari ichki ishlar vazirligining o'zining ichki axborot bazalari barchasi ulangan, ya'ni xodim jinoyatchini orqasidan yugurib yurmasdan yoki uni oldini olish maqsadida tutatsan markazlarimizda jinoyatlarni oldini olish va jamoat xavfsizligini ta'minlash mavjud kuch vositalarini yo'naltirish imkoniyatiga ega bo'ldi. Endi professional kadrlarni tayyorlash bo'yicha to'xtalib o'tadigan bo'lsak, o'qitish tizimi umuman yangicha bosqichga ko'tarildi. Oldinlari masalan malaka oshirish kelgan xodimlarimiz 10 kun, 15 kun, 1 oy davomida xonaga olib kirilib, bitta o'quv sinf xonasida ma'lum bir o'qituvchilar tomonidan unga dars berib kelingan bo'lsa, endilikda bunaqangi tizimdan butunlay voz kechganmiz. Endi kelayotgan xodimlarimiz birinchidan uzoq muddatga xizmatdan ajralmaydi. Ikkinchidan kelgan paytimizda ham ular bevosita yangilik bo'lgan tizimni o'ziga borib, yangilikni yaratgan yoki tashabbus ko'rsatgan rahbarning o'zi tomonidan mazkur tizim to'liq tushuntirib beriladi. Umid aka, kattakon rahmat. Biz aynan mana shu nuqtada hozirgi ko'rsatuvimizga nihoya yasaymiz. Sababi gapiradigan, fikrlashadigan gaplarimiz ko'p aslida. Suhbatimizni shu yerda muxtasar qilsak va albatta keyingi dasturlar va keyingi safarda aynan ichki ishlar vazirligi tizimidagi islohotlarga yana bir o'rin bersak. Hozircha xayrlashamiz. Albatta efirlar orqali uchrashamiz va ichki ishlar vazirligida amalga oshirayotgan islohotlar va ularning natijadorligi nuqtai nazaridan fikrlar esa davom etiladi. Ko'rishamiz. Sog' bo'ling.